Ishonch mana shu joyda. Ishonch yangi yilgi aksiyani portlatib tashladi. Ishonchda chempion narxlar. 19, 20, 21 dekabr kunlari. Siz azizlar uchun Ishonch savdo markazi yangi yil aksiyasini belgiladi. Aynan shu qo'limda turgan S25 Ultra, hamma havas qiladigan telefon atiga 1 million 507 ming so'mdan bo'lib to'lashga qilib qo'yildi. 43 ekranli Mytech televizorlarimizni atiga 1 million 768 ming so'mdan xarid qilishingiz mumkin. O'tgan safar necha pul qilganimizni bilgandinglar, 2 million 260 ming so'm edi. Qadrdonlar, yana narxlari tushdi. Shoshilib qolamiz, Ishonch, ishonchli tanlov. Konditsionerlarning narxi ham chempion narxlar, qadrdonlar, ko'rib turishingiz mumkin. Kim yopishtirib qo'ydi bu narxni? Atiga Artel Marvarid 12 talik konditsionerimiz 3 million 300 ming so'm. Bunaqa narx qayerda bor, azizlar? Barcha turdagi smartfon telefonlarimiz ham chempion narxlarda. Do'stlar, qadrdonlar, chempion narxlarni siz azizlarga tanishtirib chiqdik. 19, 20, 21 dekabr kunlari tashrif buyuring. Juda ham chiroyli, juda ham arzon bo'lgan narxlarda mahsulotlarimizni xarid qiling. Azizlarim, 21 kuni yakshanba ekan deb kelmay o'tirmaylik. Yakshanba kuni ham barcha xodimlarimiz ushbu yerda ishlashadi. Kech soat 22:00 gacha tashrif buyurishingiz mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ishonch savdo markazi uchun va Zalatoy Qo'rg'on uchun maxsus. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha.